kesilmay qolgan to'rt. Televizorga emas, nuqul eshikka termilib o'tirgan Mukarram momomga zimdan qarab yuragim ochishadi. Go'dakday ma'sum chehrasida umid uchqunlanadi. Qizim, soat necha bo'ldi? Yangi yil kirishiga 4 soat qoldi, momo. Deyman sekin. Xadima kelib qolishar ekanda, a? Yangi yilda meni sira yolg'iz qoldirmaydi-da. Omon bo'lgurlar. To'ng'ish nevaram Farruh har yili kattakon guldasta ko'tarib keladi. Eshikdan kirishi bilan ifora tutadi har tarafni. U gullarni bir ko'rsang. Momo dimog'iga gul ifori kirgandek tamshanib, o'zgacha zavq bilan qulochini yoyadi. Xuddi katta nevarasi gul ko'tarib hozirgina eshikdan kirib keladigandek entikib ham qo'yadi. Kuni kecha singlisini qizidan bayramni allaqaysi mashhur restoranda oilaviy kutish uchun buyurtma berganini eshitgan bo'lsam-da, men indamayman. Shuning siz ham mehrga, e'tiborga maqtal dilini ranjitib qo'yishdan cho'chiyman. Koshki shu topda eshikdan momoni biror yaqini kirib kelsa-yu, g'arib ko'ngli yorishib ketsa. Qizim, soat necha bo'ldi? So'raydi yana. Yangi yil kirishiga 3 soat qoldi, momo. Deyman ohista. Voy, unda dasturxonni yozaver. Bolalarim bostirib kelishsa, shoshib qolmaylik tag'in. To'rtga ham likopchalar tayyorlab qo'ygin. Xo'p, deyman u. Momomni ko'ngli uchun aytganlarini muhayyo qilaman. Oradan 2 daqiqa o'tar o'tmas yana o'sha savol takrorlanadi. Soat necha bo'ldi? Men odatdagidek vaqtni aytaman. Momom boyoqish televizordagi konsertni tomosha qilish o'rniga zimdan eshikka termulgan. O'g'limni Istanbuldagi joydan kelishi oson emas. Bu yergacha 8 soatlik yo'lda. Balki kelinim ham ruxsat bermagandir. Shunday deb bir o'zini ovutadi, bir o'yga toladi. O'g'lim pilot. Balki bugun Londonga uchgandir-da. Shunga kech qolyaptimikin deyman. Har yili yangi yil kechasi uzoqda bo'lsa ham albatta yetib keladi. Baraka topkur. Men esa 5 yildan beri momo bilan birgaman. Ammo biror pilotning momoni yangi yilda yo'qlab kelganini yoki qo'ng'iroq qilganini eslay olmay karaxtman. Suna ham kelib qolar. Nevaram, Eylul qaymoqli to'rni shunaqangi yaxshi ko'radiki. Soat necha bo'ldi, qizim? Yangi yilga atigi 1 soatgina qoldi, momo. Qizim, professor. O'zing bilasan. Marsin bizdan ancha uzoq. Qanday bo'lmasin, yangi yil kechasiga yetib boraman deganida. Mana ko'rasan, u ham kelib qoladi. Shu professorlikni qilaman deb eridan ajrashgan bechoraginam. Bitta bolasi bilan umri o'tdi, ketdi. Qizi ham turmushga chiqib, shumshayib yolg'iz qoldi. Birga kutamiz yangi yilni deganida. Mana ko'rasan, kelib qolsa ajab emas. Momo shurlik bugun faqat eshikka termildi. Tushlik ovqatni ham tayinli yemadi. Bolalar kelsa birga ovqatlanamiz degancha nuqul yo'lga qaradi. To'fonim, advokat. U ham birovni oqlab sudda ishtirok etayotgandir. Ishi tig'iz. Sira bo'sh vaqti bo'lmaydi, ammo baribir yetib keladi. Soat necha bo'ldi o'zi? Momom hadeb bir xildagi savolni beradi. Men esa vazifamni bajarish maqsadida to'tiqushday takrorlayveraman. Yangi yil kirishiga atigi 1 soatgina qoldi, momo. Voy. Gaplashib, vaqtni ham o'tkazib yuboribmiz-ku, a? Mevalarni kesib, likopchalarga solib qo'yaver.
Bolalar yo'lga chiqishgandir allaqachon. Oshxonada tarelkalarga chiroyli tizilgan turfa mevalarni keltirib, stolga qo'yaman. So'ngra kesilmay qolgan tortga, ko'zlar eshikka quvonch bilan termulib qolgan nuroniy siymoga o'ychan boqaman. Hozir majburlasam ham baribir tuz totmasligi aniq. Ilhaq nigohlarini eshikdan uzmagan momo mo'ltirab qayta-qayta mendan vaqtni so'rarkan, yuragim uvushgancha televizordagi ko'ngilochar konsertga boqaman. Mecbur, mecbur, bu hayat hep mi mecbur? Mecbur, mecbur, takılıp kaldık mecbur. Ah kalbim yeni yetme. Hayalimden olisda meni qattiq sog'ingan, yo'limga mushtoq bo'lgan farzandlarim birma-bir o'tadi. Yuragim bir simillab qo'yadi. Gerçi hammasi salomat ekanligidan boxabar bo'lsam-da, yonlarda emasligimdan o'kinaman. Yana bolalarimni kelajagi uchun ham yot ellarda yurganimni eslab, qanchalik og'ir bo'lmasin, sabr etagini tutaman. Mamamga boqarkanman, holimga shukr qilib qo'yaman ichimda. Uningdek jafokash ota-onamni erta qazo qilganini xotirlab, battar ichim timdalanadi. Ular ham hayotligida mehr bulog'idan suv ichirgan biz o'g'il-qizlarni yo'lga ilhaq bo'lishgandir. Hoynahoy. Ukalarini o'stirib, o'qitib, elga qo'shgan momoni eslab hatto qo'ng'iroq qilgan bo'lmadi. Yana mendan mo'ltirab vaqtni so'radi. Yangi yil allaqachon kirgan. Televizorda bayram shoulari, qo'shiqlar hamon avjida. Faqatgina stol ustida kesilmay qolgan tort va yeyilmay qolgan mevalar hali ham eski yilda qolib ketganday g'aribgina ko'rinish berib turardi. Voy. Uyqum keldi shekilli. Momom, uyqum keldi. Charchabman shekilli. Meni yotog'imga olib bor deb qoldi. To'g'ri-da. Keksa odam charchaydi. Axir yangi yil kirganiga roppa-rosa 2 soat bo'ldi. Uni yotog'iga yotqizar ekanman. Boyagi quvonchdan asar ham qolmagan va mayus tortib qolgandi. Stoldagi kesilmay qolgan tortni, tarelkadagi kesilgan mevalarni yig'ishtirayotib, biri advokat, biri professor, boshqasi pilot farzandlari bilan tinimsiz faxrlanib, og'zidan bol tomadigan momomni mahzun holiga battar achinib ketdim. Aslida uning na o'g'li va na qizi bor. Vafot etib ketgan ukalarini o'g'li, singlisini qizi deb biladi. Ularning bolalarini esa nabiralarim deydi. Televizordagi qo'shiq emas. Shu topda quloqlarimga momoning jiyani Jaylin aytib bergan g'amgin hikoya bir-bir eshitila boshlaydi. Mukarram xolam ota-onasidan erta yetim qolgach, murg'ak yoshdagi ukalarini ulg'aytiradi. Ularga ham ota, ham ona bo'lib, har qanday og'ir mehnatni og'rinmay qiladi. Hatto unashtirilgan yigitiga ham rad javobini beradi. Ikkala tog'amni o'qitib, uyli joyli qilgach, kenja singlisi bo'lgan onamni ham uzatadi. Onam men tug'ilgan kunim vafot etganida xolamning boshiga dunyolar yiqilgan va qattiq xastalangan ekan. Umrini ukalarining kamoliga tikkan xolam o'zini o'tga, cho'qqa urib, tog'alarimning bolalarini ham yelkasida ko'tarib katta qilgan, o'qitgan. Meni-ku yer-u ko'kka ishonmasdi g'aribim.
Afsus. Ona mehrini bergan Mushtipor xolam qaraganida yolg'iz qoldi. Tog'amlar bevaqt vafot etishgan. Ortida qolgan o'g'il qizlari ham tirikchilik tashvishida mamlakatning to'rt tarafiga tarqab ketishdi. Xolam esa yetim o'sgani yetmagandek, yana yetim bo'lib qoldi. Yaxshiyamki yonida sen borsan, abla. Boquvchisiz uning holi nima kechardi? Maoshingdan g'am chekma. Xolamning sarmoyasi katta. Ham garchi merosxo'ri bo'lsam-da, o'z tashvishimdan ortib doim ham kelolmayman. Eski xotiralar marjondek tizilib qolgan shuuriga, qardoshlarga bo'lgan muhabbati mustahkam o'rnashib qolgan jafokash momom anchadan beri Alsgeymer xastasi edi. Shundanmi, har 5 daqiqa avvalgi voqeani ham tezda unutib qo'yardi. Ammo butun umrini baxshida qilgan jigarbandlarini sira-sira unuta olmadi.